Assalomu alaykum do'stlar, UzOption kanalining obunachilari. Sizlar bilan yana diydorlashib turganimdan xursandman. Ancha kundan beri video chiqara olmagan edim. Sabab CoinSbit saytiga CoinSbit sayti bilan juda ko'p ovora bo'lib qoldim. Ya'ni shu bilan savollar ko'payib ketganiga vaqt yetmay qoldi. Shuning uchun do'stlar, CoinSbit saytida registratsiya va referalni uringa bonuslar berishi va kriptovalyuta tarqatilishi hali ham davom etyapti. Buni registratsiyadan o'tib, bu imkoniyatdan foydalanib qolishingizni men maslahat bergan bo'lardim. Agar kimda-kim hozir registratsiyadan o'tmagan bo'lsa, registratsiyadan o'tishdi ayni paytda deb o'ylayman. Sabab bugun 8-may, ertaga 20-maygacha 12 kun bor deyarli. Deyarli 2 hafta bor. Ana shu 20-may kuni referalni sistemasi tugaydi bu saytda. Tugagandan so'ng esa do'stlar 1-iyunda inshaalloh birjaga sotuvga chiqadi. Registratsiyadan o'tib menga tokenlarni, kriptovalyutani bermadi deyotgan insonlar uchun men aytib qo'ymoqchiman. Bu saytda registratsiyadan o'tgandan so'ng shaxsini tasdiqlash albatta shart. Qo'rqmasdan bemalol tasdiqlashingiz mumkin do'stlar. Bu unaqa mashinistik proyekt emas, boshqa emas. Sizni pasport danlilaringiz bilan hech narsa qilmaydi. Juda ko'pchilikda Telegramda menga yozishyapti, savollar tug'ilyapti. Nima uchun aynan bizni dokumentlarni so'raydi? Bizni dokumentlarimizga pulni beryaptimi? Ya'ni dokumentlarni bizdan sotib olyaptimi kabi savollar bo'lyapti. Albatta, bunaqa savollar bo'lishi tabiiy. Lekin bunday emas. Biz hammamiz bilamizki, bu CoinSbit saytini mana shu tokenini biz ommalashtirishga yordamlashayotganimiz uchun bizni qo'limizga aynan mana shu tokenlarni beryapti do'stlar. Imkoniyatdan foydalanib qoling do'stlar. Bu yerda 5 urvinlik referalni sistema ishlayapti hali ham. Bu 20-maygacha ishlaydi do'stlar. Mana bu yerda mana balansga kelib tushyapti. Balansda bemalol tekshirib ko'rishingiz mumkin. Chaqirayotgan do'stlaringiz uchun ham bemalol kelib tushyapti. Hozircha verifikatsiya 3 kungacha vaqt olyapti do'stlar. Verifikatsiyani tushuntirib o'tganman. Agar tushunmayotganlar bo'lsa, Telegramda menga yozsa, instruksiyani men ularga ko'rsataman, qanday rasmga tushish kerak, pasport skaner varianti qanday bo'lishi kerak, shu narsalarni men albatta ko'rsatib o'taman. Shuningdek do'stlar, mana bu yerda nima uchun bu tokenga ko'p ishonch bildirilyapti? Sababi juda unaqa katta narx aytilgan yo'q. Birinchidan 1 sent deb narx aytilyapti. 1 sentli narx aytilgan tokenlarni men shu paytgacha ko'rib kelyapman. Hammasi o'zini oqlayapti. Aynan birjaga chiqqan kuni 1 sentdan sotilyapti. Siz ham shu imkoniyatdan foydalanishingiz mumkin. Hozircha registratsiya uchun olasiz. Endi bu token nima uchun ishlanadi? Bu token do'stlar mana shu CoinSbit saytini birjasini yangi mana CNG Casino degan yangi saytini onlayn kazinosini ishga tushiryapti. Bu yerda asosiy pul birligi bularni o'zlarini CNG tokeni hisoblanadi. Shuning uchun do'stlar CNG tokenini sotib olib, bu yerda kazinoda o'yinlar o'ynab har xil daromad olish mumkin. Buni hech kimga tavsiya qilmayman, sabab endi bu kazinoga qiziqqanlar agar o'yinlarda o'ynab daromad olaman desa, mana shu tokenni sotib olish kerak bo'ladi. Bu degani do'stlar, kazinoda imkoniyatlardan kazinoni foydalanish uchun albatta token sotiladi. Tokenni narxi ko'tariladi degani bu. Chunki bu yerda asosiy kriptovalyuta, asosiy pul birligi hisoblangandan so'ng bu yerda juda katta o'yinlar ketadi do'stlar. Shuning uchun uni narxi birinchi chiqqan kuni 1 sent bo'lishi mumkin, lekin keyin oradan ozgina vaqt o'tgandan so'ng bu surati o'sib ketishi mumkin. Hattoki shunday prognozlar borki, 3 dollargacha bir tokenni narxi 3 dollargacha ham o'sib ketishi mumkin. Bu degani do'stlar, 300 dollar emas, balki undan ham ko'proq pul qo'ya olishingiz mumkin. Bu kriptovalyuta deyiladi do'stlar, buni hech kim bilmaydi. Tushib ham ketishi mumkin, to'g'ri, lekin juda katta tepaga qarab ko'tarilib ketishi ham mumkin. Shuning uchun do'stlar, imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Atigi 12 kun qoldi referalni sistema bo'yicha ishlab olishingizga, do'stlaringizga taklif qilishingizga va 1-iyungacha do'stlar bemalol registratsiyadan o'tib pullarni ishlab olishingiz mumkin do'stlar.
Video ostida ssilka bor, bemalol registratsiyani o'chingiz mumkin. Mana bu yerda yuqorida qanday qilib registratsiyadan 100% o'tish va verifikatsiyadan o'tish videosini mana qoldirdim. Mana shu yuqoridagi videoga kirsanglar, mana shu yerdan ko'rasizlar. Va ikkinchi Swapzilla proyektidan ham do'stlar. Bu yerda ko'plab savollar bo'lyapti. Mana o'zbek tiliga yozib o'girib olamiz. Xo'sh. Bu yerda shunaqa savollar bo'lyaptiki, Swapzilla da registratsiyadan o'tyapmiz, referalni sistemadan do'stlarimiz chaqiryapmiz, lekin bizga referalni atchislinglar bo'lmayapti degan savollar bo'lyapti. Referalni atchislinglar do'stlar bo'ladi albatta. Mana menga hozir bu yerda ko'rgan bo'lsanglar, birinchi 800 qanchayam dollar turgan edi. Hozir mana 0.2 Bitcoin bosqichiga men o'tdim. Sababi bu yerda hozir mana ko'rsataman. Referal bo'limida mana ko'ryapsiz. Bu yerda maqsadlar bor. Bu yerda mana 0.1 Bitcoinda registratsiya uchun beradi. Va bu ko'payishligi uchun 0.2 Bitcoinda do'stlar 3 kishi, 3ta do'stingizni taklif qilishingiz kerak. 3ta do'stingiz taklif qilganingizdan keyin ular shaxsini tasdiqlashi kerak albatta. Chunki shaxsini tasdiqlamasa, mana bu bergan 1.01 Bitcoini ham, ya'ni qulf holatda turadi. Bu Bitcoin bu pullarni muzlatilgan holatdan yechish uchun va mana shu iyun oyida savdolar ochilgandan keyin foydalanish uchun do'stlar albatta verifikatsiyadan o'tib qo'yish kerak. Bu yerda mana aytilyapti, 0.2 bosqichga o'tish uchun kamida qanchadir do'stni taklif qilish kerak va ana shunda ular sizga mana shu foydani olib keladi. Va bu yerda mana bu yerda bosqichlar bor. 0.3, 0.4 hammasida ko'rsatilgan. Mana bossangiz yetib borishga taklif qilinadi. 30 deb qo'yibdi. Demak 30 kishi taklif qildi. 30 kishini taklif qilishingiz kerak. Referallar soni 30 kishi bo'lishi kerak. Yoki bu yerda ko'rsatilgan mana 220 mana shu 220 tokenini bulardan sotib olishingiz kerak bo'ladi. Mana shu token. Bu bosqichga o'tish uchun. Mana bu yerda aytilyapti, 2 kunchida yana 7 kishini taklif qiling yoki 70 SZL to'lab turib, mana shu bosqichga 0.3-chi bosqichga o'tib oling deyapti. Demak do'stlar, referallarimiz orqali ham o'tishimiz mumkin. Xohlaganlar bu yerdan sotib olib ham o'tishi mumkin. Endi men bilishimcha ko'pchilik endi sotib olmaydi, baribir hech kim sotib olmaydi. Shuning uchun do'stlar, bo'lmasam bemalol do'stlaringizni taklif qilib ishlashingiz mumkin. Bu yerda hali ham ishlayapti. Referal natijalar kelyapti. Mana men referallarim hammasi mana ko'ryapsiz. 5-may kuni, mana 8-may kuni tasdiqlanganlar, mana 3-may kuni tasdiqlanganlar bor. Barcha-barchasi kelib tushadi do'stlar. Chunki siz orqangizdan kelgan odam albatta shaxsini tasdiqlagan bo'lishi kerak. Do'stlar, endi mana shu hozircha ikkala proyektni mahkam ishlashingizni maslahat bergan bo'lardim. Ayniqsa mana bu coins bitdi. Sababi bunda tushuntirdim. Ya'ni kazino uchun chiqarilgan tokenlar albatta narxi qoniqarli bo'ladi inshaalloh. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.